pokiston tashqi ishlar vazirligi qayd etganidek terrorizm mintaqaviy muammo va pokiston doim hamma mamlakatlar bilan shu jumladan eron bilan ham terrorizmga qarshi kurashda hamkorlik qilib kelgan pokiston terrorizm qurboni oxirgi bir yil mobaynida faqat balujistonning o'zida biz saksondan ortiq terrorchilik xurujiga duch keldik ularda ikki yuz qirqdan ziyod inson halok bo'ldi shunday ekan biz terrorizm qurbonimiz va shuning uchun ham bu qabul qilib bo'lmasdir pokiston o'z suverenitetiga qarshi tajovuzga javob qaytarish huquqiga ega pokiston rasmiylariga ko'ra balujistonning aholi siyrak yashaydigan Panjgor mintaqasi hujumga tutilgani oqibatida ikki bola halok bo'lgan kamida 3 odam jarohatlangan bbc ning pokistondagi muxbiri kerolayn Davis aytishicha eron bilan pokiston anchadan beri bir birlarini chegarani buzishda qo'shni mamlakat hududiga qurollilarni yuborishda dron va raketa otishda ayblab keladilar eron bilan pokiston to'qqiz yuz kilometrcha umumiy chegaraga ega eron davlat matbuoti xabar qilishicha tehronning dron va raketalari pokiston hududidagi jayish al adil deb nomlangan jangari guruhni nishonga olgan jayish al adil o'tgan oy chegarada eron xavfsizlik kuchlariga hujum qilgan oqibatda o'nlab eron zobitlari halok bo'lgandi jaysh al adil adolat urdusi eron va pokiston chegarasidagi balujistonda faoliyat yuritadigan sun'iy islomiy jangari guruh bu guruh ikki ming o'n ikkinchi yili tashkil etilgan ham amerikada va ham eronda terrorchi guruh deb tan olingan jaysh al adil o'zining maqsadi erondagi balujlarning huquqlari tan olinishga erishish ekanini aytadi pokistonga so'nggi hujum eronning shu haftadagi qo'shnilariga qilgan uchinchi zarbasi bo'ldi bundan oldin iroq va suriyadagi nishonlar eron ballistik raketalari bilan urilgan irbil hujumini amerika qoralab chiqdi